Volvo EP008 olaman degan akalarimizga men eski model topib qo'ydim. Keyin men sizlarni ushbu mashinalarning narxlari bilan tanishtiraman. Ichimizdagi birinchi mashina Dongfeng EP008 da 210 Max 6 o'rindiqli gibridli mashina hisoblanadi. Ushbu mashinamiz narxi $21,000. Agar sizlarga ushbu mashinamizni dopopchaligini xohlasanglar, ya'ni 0 gravitatsiyali sideniyasi bo'ladi ikkinchi qatorida, $21,800 bo'ladi. Agar xuddi shu mashinani 210 ultraligini olaman desanglar, narxi $21,700. Bu mashinamizning dopopchaligi yo'q. Endi xuddi shu mashinamizni aynan elektrli 6 o'rindiqligini olaman desanglar, 636 Max ya'ni elektrligi bor. Ushbu mashinaning narxi $21,800. Va xuddi shu mashinani 636 ultraligini olaman desanglaring, unda dopopsiyasi ham bor va narxi $23,000. O EP008 da 5 o'rindiqligini olaman desanglaring, 5 o'rindiqligini gibridligi ham bor, elektrligi ham bor. 210 ultramizning narxi $20,300 va 636 ultramizning narxi $21,300. Va ushbu mashinalarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, pastki raqamlarga telefon qilib xarid qilishingiz mumkin.